Assalomu alaykum, Gold Clinker kuzatib boruvchilari. Bugun korxonamiz showroomimizdamiz, asosiy showroomda. Bu yerda mana komplekt holatda qilib qo'ygan toshlarimizdan bir qator ma'lumotlarni beramiz. Narx navolari bo'yicha juda ham ko'p savollar ko'payib ketdi. Mahsulotlarimiz narxlari, plitkalarimiz narxlari 65 ming so'mdan barcha turdagi цоколь larimiz, mana ko'rib o'tsanglar bo'ladi. И фасадный larimizniki mana ikki xil цветный lari bor. Bulari 85 ming so'mdan. Mana ikki xil цветный larni barchasi 85 ming so'mdan, 50 xil qo'yib bera olamiz. Usti мраморный lari 95 ming so'mdan. Мрамор da ham 50 xil turini tanlay olasizlar. Korxonamizda juda ham variantlar, выбор larimiz ko'p. Mana bu yerda cho'tkali toshlarimiz. Cho'tkali toshlarimiz ham 85 ming so'mdan standart narxda bo'ladi. Цоколь larni ham, buni ham aytib o'tamiz. Barcha цоколь larimiz 65 ming so'mdan, fasadlarimiz 85 ming so'm, 95 ming so'mdan. Korxonamizga kelib ishlab chiqarish bo'yicha ham bir ma'lumot berib o'tamiz. Mana hozir eng ishlab chiqaruvchi kelayotgan aka ukalarimizga eng ходовой turlardan belgilab qilib beryapmiz. Narxlarimiz, qoliplarimiz narxlari 130 dollardan 190 dollargacha. Sizlarni ishxonamizda kutib qolamiz. Bizda yemoq, ichmoq, yotoqxona, hamma sharoit bor. Korxonamizga kelib ishlab chiqarishni o'rgansanglar bo'ladi. Sizlarni korxonamizda kutib qolamiz.